Hamaga salom. Siz uchun ajoyib yangiligimiz bor. Ish bilan yordam loyihamizni yangiladik va endida u ish bilan yordam 2.0 deb nomlanadi. Buni qanday bo'lib o'tishini hozir tushuntirib beramiz. Birinchidan, har bir kurs oxirida ma'ruza bo'lib o'tadi. U yerda siz bandlik haqida ko'proq bilib olasiz. Shuningdek, ofis yoki freelansda ish topish haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. İkincidan, kurs oxirida siz yopiq Telegram kanalimizga qo'shilasiz. U yerda hozirgi bo'sh vakansiyalar bilan tanishasiz. Telegram kanalimizda bitiruvchilardan tashqari HR menejerlar va biznes egalari ham bo'ladi. Ular istalgan vaqtida o'z vakansiyalarini qo'shishlari mumkin. Uchinchidan, siz bizning HR menejerimiz bilan suhbatlashasiz, u sizning rezyumingizni tekshiradi va agar xato topsa, uni to'g'rilash uchun sizga materiallar taklif qiladi. To'rtinchidan, siz quyidagi mavzular bo'yicha foydali video materiallardan foydalanishingiz mumkin. Rezyume yaratish, qanday qilib freelansda ishni boshlash mumkin, portfolio yig'ish, foydali qo'shimcha videolar yangi materiallar bilan doimiy ravishda yangilanadi. Barcha shubha va qo'rquvlarni chetga suring va yangi kasb uchun Proweb'ga keling.